Ya yo'qdi pashma, Cristiano Ronaldoni urib yiqitishdi. Ana endi nima bo'lsa, xotini ham yig'layapti. Bechora Cristiano. O bu Messini aftini qaranglar, xursand bu bechora, yutamiz deb. O moshinchaga o'tqirib xeyt Cristiano Ronaldoni o'ynash kerak-ku bu. Xavfli vaziyat, gol urishdi ana. Cristiano Ronaldo yo'qligi uchun Messi foydalandi ala, bitta golni urishdi. Yo, давление вообще. Ikkinchi gol. Hozir Cristiano Ronaldo qaytsa ko'rasizlar. Ana, Cristiano Ronaldo ham qaytdi. Ana endi o'yinni ko'ramiz do'stlar. Cristiano Ronaldo gol! Офсайд-ku. Imi давление. Hay do'stlar, e'tibor bermaymiz. Cristiano Ronaldo здесь, всем пизде хорошо. Ana endi qani Cristiano gol! Messi-ku bu. Imi давление вообще. Messi gol urdimi? To'p Ronaldoda. Ronaldo ana gol urdi. Birinchi golni Ronaldo urdi. Ha, молодец. Otangga rahmat. Qani ikkinchi gol ana. Ana Ronaldo здесь, всем пизде хорошо. Messi jonga nima bo'ldi? Messi jon uring qani? Qani Ronaldo? Qani uchinchi gol! Молодец! Jonga ursin murabbo. Kalani ishlash kerak deyapti Ronaldo. Ronaldoning muxlislari bormi? Bittadan like bosamiz. Qani Ronaldo yana bitta to'rtinchi gol.